Vayronagarchilik. Atrofdagi boshqa binolar deyarli zarar ko'rmagandi. Bir yil avval bu bino qulab tushdi. Natijada 35 kishi halok bo'ldi va yana ko'plab odamlarning hayoti barbod bo'ldi. Bu yerdagi barcha binolar hali ham tik turibdi, deydi yashovchilardan biri. Faqat bizning binomiz qulab tushdi. Endi yangi savollar paydo bo'lmoqda. Nega bunday zamonaviy binolar zilzilaga chidamli bo'lmay, kutilmagan tarzda qulagan? Sadece bizim evimiz. Nurgul bunga javob izlaydi. U bino qulaganida o'g'li, kelini va nabirasidan ayrilgan. Nurgul halokatli zilziladan so'ng voqea tekshirishini boshlab, rasmiy tahqiqotda muhim rol o'ynagan. Bu mening mas'uliyatim bo'lmasligi kerak edi. Ammo agar men buni qilmaganimda, biz hech narsa topa olmasdik. Hozir barcha 11 viloyatda vayronaga aylangan binolar bo'yicha ishlar dalillar yetarli emasligi tufayli yopilyapti. Biz Nurgulning tahqiqot natijalarini rasmiy tahqiqotlar bilan birgalikda solishtirib qayta tikladik. Birinchidan, mutaxassislar boshidanoq bino dizaynida xato borligini aniqladilar. Xavotirlarga qaramay, mahalliy hokimiyat buni tasdiqlagan. Ammo hozirgi bino qurilish dizayniga mos kelardimi? Biz ushbu 3D modelini rejalar asosida yaratdik. Yo'qolgan tayanch devorni birinchi o'ringa qo'ydilar va yana bir narsa bor edi. Bu birinchi qavatdagi do'konni tarmimlash borasida savollar o'rtaga chiqdi. Ushbu videoda do'konning tarmimlashdan keyingi holati ko'rsatilgan. Bu liftni qurish uchun joyning bir qismi olib tashlangan va qarang, oshxonaga bir necha havokash o'rnatish uchun himoyachi va asosiy devor kesilgan. Ushbu o'zgarishlarning hech biri dastlabki tasdiqlangan loyihada bo'lmagan. Düşük beton dayanımı, sonradan yapılan müdahale. Pas darajali konkret va keyinchalik aralashuvlar kabi omillar afsuski ezgida insonlar o'limiga sabab bo'ldi. Söz konusu oldu diye değerlendiriyorum Ezgi apartmanında. Qurilish va keyinchalik binoga o'zgartirishlar kiritishda ishtirok etgan 3 kishi mahkama bo'lishi kutilmoqda. Polis yana 2 shaxsni qidirmoqda. Mahalliy hokimiyat vakillari hozircha so'roq qilinmoqda. Umid qilamanki, ular tegishli jazosini olishadi. Shunda kelajakda bunday holatlar ro'y bermaydi. Men o'rnak ko'rsatish uchun kurashyapman. Zilziladan 1 yil o'tib, Nurgulga o'xshaganlar o'z yaqinlarini qaytara olmasliklarini bilishadi. Ammo ular adolat ta'minlanishi, bundan keyin boshqalar zilzilalarda bu kabi yo'qotishlarga duch kelmasligini oldini olish uchun bu ishni izini surishmoqda.